Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. UFC prezidenti Dana White va Habib Nurmagomedov bir-biriga dushman bo'ldilarmi? Bloger boksyor Jack Paulga mag'lub bo'lgan Tyron Woodley revanshdan qancha pul ishlagani? UFC'ning top vijayinchisi Jorge Masvidal Jack Paulga javob bergani va u bilan UFC'da jang qilmoqchi ekanligi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Bir kun dam olib oldik va hammasi yaxshi. Endilikda albatta har kuni video qo'shishdan davom etamiz. Sizdan bitta dahshat like man bo'lsa boshladim do'stlar. Video AjinxBet kampaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top vijayinglar maçlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Keringlar, qisqacha yana yakshanba kuni bo'lib o'tgan Tyron Woodley va Jake Paul revanshdan boshlaymiz. Ya'ni Tyron Woodley qancha pul ishlagani va ba'zi bir ma'lumotlar. Birinchi jangda esingizda bo'lsa, Jake Paul ochkoli hisob yutgan bo'lsa, bu safar Tyron uni nokaut qildi. Tyron Woodley endilikda o'zini merosini yo'q qildi, ammo Woodley ham oktagonga pul uchun chiqayotgani menimcha hamma tushungan edi. Ma'lumotlarga qaraganda, bu jang uchun Woodley 2 million dollar atrofida pul ishlagan va bu albatta UFC'da olinadigan puldan ancha ko'p. Chunki misol uchun Israel Adesanya chempion, ya'ni o'rta vazn chempioni misol qilib olsak, bitta jangiga pay-per-view'lar bilan qo'shganda deyarli million dollar oladi. Woodleyning yaxshi yillari orqada qolganda hisobga olsak, u UFC'da hozirgi darajasi uchun 400 ming dollargacha pul olishi mumkin edi. Bundan tashqari Woodley UFC'ni ham sharmanda qildi desa ham bo'ladi. Jake Paul bo'lsa jangdan keyin hammani jangga chaqirdi. Bunga faqatgina Jorge Masvidal javob berdi uning gaplari. Bu kichkina adatdagi mani javobim, san bilan jangi va boshqa aytgan ismlarga jangga loyiqmassan, san millionlab dollar haqida gapirmoqdasan, yolg'on. Agar bu haqiqat bo'lganda Mayweather san bilan jang qilgan bo'lardi, ammo san bunday pullar olib kelmaysan. Sani jamoadoshlarning jangdan oldin tekinga biletlar berishgan, san kimga yolg'on gapirmoqdasan, sanda albatta bunday pullar yo'q. Man senga bir narsani taklif qilaman, UFC bilan bitta jangga shartnoma tuz, man butun dunyo oldida sani sindiraman, erkak erkakka qarshi jang bo'ladi, deb aytib o'tdi Masvidal. Bu paytda bo'lsa UFC prezidenti Dana White Habib Ligasi Eagle FC bilan nima bo'lishi mumkinligi haqida gapirdi. Eslatib o'taman, yaqinda Eagle FC Amerikada birinchi turnirni o'tkazadi. Habib yaqinda UFC bilan raqobat qila olmasligini, ammo 2-3 yildan keyin Amerikada katta shuhratga erishmoqchi ekanligi haqida gapirgandi. Dana White gaplari. Men Habib bilan uni promotion haqida gaplashmadim. Nima deya olaman? Unga omad. Endilikda bu narsa qanchalik qiyin ekanligini biladi. Ammo uni darrov ogohlantirib qo'yishim mumkin. Bu o'ylaganchalik oson emas. Bu juda ham qiyin biznes. Buni albatta kuzatish qiziqarli bo'lardi. Agar u bilmasa, u biladi. Ammo u telefon qilib maslahat so'rasa, men unga yordam beraman. Ammo uni katta qiyinchiliklar kutmoqda, deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Habib pozi bo'lsa, bunga javoban Instagramida biz hammamiz sandan o'rganamiz, Dana tog'a, deb yozib qoldirdi. Albatta, do'stlar, Dana White Amerikadagi boshqa promotionlarga negativ bilan qaraydi va ular haqida ortiqcha gapirmaslikka harakat qiladi, ya'ni ularni reklama qilmasligi uchun va boshqa narsalar uchun va shunga o'xshagan narsalar uchun. Ammo Habib ligasi haqida bunday gapirmoqda, menimcha Dana White bu narsani jiddiy qabul qilmayapti va haqiqatan ham Habib ligasining kelajagiga ishonmayapti. Albatta, do'stlar, bu haqda nima deb o'ylaysiz? Bu haqda o'zingizni, fikringizni bildiring. Dana White bu narsani chin dildan aytganmi yoki haqiqatan ham Habib Nurmagomedov ligasi va kelajakda hech nimaga erisha olmaydimi? Albatta, aynan shu xabarga ham men fikringizni o'qiyman. Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular. Yoqqan bo'lsa like bosing, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar.